Ya'ni ularda kasallikning birinchi belgilari paydo bo'lishi bilanoq insulin terapiya buyuriladi. Boshqa insulin ishlab chiqaruvchi hujayralar qolmagani sababli aksariyat oila a'zolarining daromadlari qandli diabet asoratlarini davolashga sarflanadi. Insulin narkotikmi? Sababi ba'zi insonlarda shunaqa tushuncha bor ekan, bunga o'rganib qolsam bundan chiqib ketib bo'lmaydi deb tushunishar ekan. Shu to'g'rimi? Bu tushuncha noto'g'ri. Insulinoterapiya bemorda absolyut insulin yetishmovchiligi rivojlangandan keyingina buyuriladi. Absolyut insulin yetishmovchiligi ikkita holatda kuzatiladi. Qandli diabet 1-turli bemorlarda, ya'ni yosh bolalarda kasallik yuzaga kelishi bilan boshlanadi. Ya'ni ularda kasallikning birinchi belgilari paydo bo'lishi bilanoq insulinoterapiya buyuriladi. Qandli diabet 2-turi bilan og'riydigan bemorlarga insulin zaxiralari tugaganidan keyingina insulinoterapiya buyuriladi. Ya'ni ular vrach endokrinolog insulin tavsiya qilgani uchun insulinga o'rganib qolmaydilar. O'zlarini organizmida, oshqozon osti bezlarida boshqa insulin ishlab chiqaruvchi hujayralar qolmagani sababli tashqaridan insulin qabul qilishga majbur bo'ladilar. Va bu halok bo'lgan hujayralar qayta tiklanmaydi va ular ham 1-tip bemorlarga o'xshab insulinni umrbod qabul qilishlariga to'g'ri keladi. Ko'pchilik qandli diabet 2-tur bilan og'riydigan bemorlar organizmda absolyut insulin yetishmovchiligi rivojlanganini ko'ra bila turib ham qandni tushiruvchi preparatlardan, tabletkalardan yordam ko'rmaganlardan keyin ham insulinga o'tishdan bosh tortadilar. Insulin ishlab chiqaruvchi hujayralar butkul nobud bo'lgandan keyin ular qayta tiklanmaydi va qondagi qand miqdori uzoq vaqt davomida baland saqlanib qoladi. Bu esa glyukozaning organizmga zaharli ta'sirlar yuzaga kelishiga olib keladi, qandli diabetning asoratlari rivojlanadi va oddiygina insulin bilan hal qiladigan masala keyin orqaga qaytarib bo'lmaydigan asoratlarga olib keladi. Aksariyat oila a'zolarining daromadlari qandli diabet asoratlarini davolashga sarflanadi.